Hammamiz kundalik oilaviy munosabatlarni ko'rib turamiz, aralashib turamiz, o'zimizni oilamiz bor va hokazo. Albatta, oilaviy munosabatlarda adolat, to'g'rilik, haqlik eng katta o'rin egallaydi. Payg'ambar alayhisalotu vassalomning ayollari Oyisha onamizdan radhiyallohu anhodan Imom Muslim rivoyat qiladilar. Hadis endi uzun hadis, lunda qilib aytib beramiz. 11 ta ayol o'tirib oldilar. Bir joyga suhbat qildilar. Aytdilarki, har birimiz erimiz to'g'risida haqni aytamiz, hech narsani yashirmaymiz. Tamom. Birinchisi boshladi. Eri to'g'risida ba'zi gaplarni gapirdi, maqtovni ham gapirdi, boshqachasini ham. Ikkinchisi gapirdi va hokazo va hokazo. Erlarni maqtab ketdilar. Bu mashhur hadis. 11-si Ummu Zar edi. Ummu Zar degani bizni tilda dehqon. Ya'ni dehqonni onasi, farzandini oti dehqon edi, Zar edi. Arablar nom bilan chaqirmaydi. Falonchaning otasi, falonchaning onasi deydi. Ummu Zar'ga suhbat, navbat yetdi. Ummu Zar erini maqtab ketdi. Bu kishiga tegib oldim dedi. Bu kishiga teggan paytimda 4tagina qo'ycham bor edi. Har bir moldan menga jufti bilan berdilar. Bu kishiga tekkan paytimda qulog'im xoli edi. Baldoqqa to'ldirdilar. U kishiga tekkan paytimda ko'ylagim badanimga zo'rg'a turardi. Bilaklarim go'shtga to'ldi. Abu Zarni molini so'raysanmi? Molining cheki yo'q. U kishini oldilariga gapirsam, gapim qabul qilindi. Hech kim emas edim. So'zim jamiyatda o'ringa ega bo'ldi. O'zim katta odam bo'lib qoldim. Mendan bir ulug'ini yasadilar. Abu Zarni onalarini aytsam, qaynonamni. Qaynonamni uyi keng, sandig'i og'ir. Ya'ni ichi to'la mato. Abu Zarni o'g'lini aytsam, Abu Zarni o'g'li ingichkagina. Arablar o'g'il bolaga orzg'inlikni, orriqlikni yaxshi ko'radilar. Chaqqon bo'lsin, otga tez minsin, qadiqomat kelishgan bo'lsin. Abu Zarni o'g'li shunday. Buyra ustiga yotadi. Ya'ni orriqqina unaqa ko'rpala kerak emas. Arablar azaldan chaqqonlikni, hayotdagi mashaqqatlarga yaxshi o'rgangan yigitni yaxshi ko'rganlar. Bunaqa onasini, bolasini yomon ko'rganlar. Buyra ustiga yotadi, bir ozgina go'sht bilan to'yadi. Abu Zarni qizini aytaymi endi. Qizlarga teskarisi. Ko'ylagi to'la go'sht. Kundoshini kuydiradi, qizlarga kun bermaydi. Abu Zarni moli dunyosini aytaymi? Xizmatkorlarini aytaymi? Abu Zarni xizmatkorlari bor-ku deydi. Abu Zarni xizmatkorlari gapirsang itoat qiladi. Uyni xashakka to'ldirmaydi. Hamisha yaxshi ovqatlar qiladi. Abu Zarni maqtab ketdi. Abu Zarni hamma narsasi dedi. Ko'z qorachig'iday meni ulug'ladi, oilamni ulug'ladi va hokazo va hokazo qildi. Bir kun uy ishlari bilan band bo'lib qolgan ekanman, Abu Zar ko'chaga chiqdi. Abu Zar ko'chaga chiqqandan keyin bir ayolni uchratibdi. Ikki quchog'ida ikki sherbachcha, arslonbachcha, ko'ksida ikki anori. Unga oshiq bo'lib qolibdi. Meni javobimni berdi, unga uylanib oldi. Undan keyin men boshqasiga tegib ketdim. Oho, ikkinchi erimni qarasangiz, mol-u dunyoning cheki yo'q. Menga ochgan dasturxonining cheki yo'q. Ey Ummu Zar dedi, xohlaganingni ol, xohlaganingni qoldir dedi. Menga aytdi bir kun chaqirib, o'zing xohlaganingni ol, oilangni ham to'ldir. Har bir moldan jufti bilan, baldoqdan jufti bilan, har bir pul davlatdan jufti bilan menga berdi. Xohlaganingni ol, xohlaganingni qoldir dedi. Lekin bu mol-u davlatning hammasini yig'sak ham Abu Zarning bir piyolasicha bo'lmaydi. Hammasini yig'sa ham Abu Zarning bir piyolasicha ham bo'lmaydi deb ayol so'zini tugatdi. Payg'ambar alayhissalotu vassalom Oyisha onamizga radhiyallohu anhoga aytdilarki, Oyisha, men senga Abu Zar ayoliga qanday yaxshilik qilgan bo'lsa, o'shancha
va undan ortiq yaxshilik qilganman. O'shancha yaxshilik hamma narsani senga muhayyo qilganman. Undan ortiq yaxshilik Abu Zar undan ajrashgan bo'lsa, men sendan ajrashmayman deb payg'ambar alayhi salatu vasallam aytadilar. Hammamiz bu hadisni eshitamiz. O'zimiz bo'yicha to'g'rimiz, o'zimiz bo'yicha erkakmiz, o'zimiz bo'yicha hammamiz so'zga egamiz. Lekin Ummu Zarcha bo'la olamizmi yo'qmi? Ummu Zar nima dedi? Abu Zar menga shuncha narsalarni qil dedi. Lekin oxiriga meni javobini berib taloqimni qo'ydi dedi. Boshqa ayolga oshiq bo'lib uylanib ketdi dedi. Men ham turmushga chiqdim dedi. Lekin turmushga chiqqan odamim ham menga yaratgan sharoiti undan keng. E'tirofni qarang. Lekin hamma sharoit Abu Zarning bitta piyolasi shaday ham bo'lmaydi dedi. Bu ayolning mardligi, bu ayolning e'tirofligi 100 ga emas, 200 ga kirsak ham eridan ajralgan ayolni erini maqtaganini bugun eshitmaymiz. Qaysi bir ayol mard bo'lib odamizotni qilgan yaxshiligini tan oladi, e'tirof qiladi. Boshlashadi. Aslida o'zi past edi bu. O'zi bularni pastligini bilardik. Bu nima bilan o'lchanishligini Xudo biladi. Metr bilanmi, liter bilanmi, kilo bilanmi past balandlik. O'zi bu onasi hamma ishni qilgan onasi. O'tkir Hoshimov aytganlaridek, hammaning onasi yaxshi. Bilmadim yomon qaynonalar qayerdan paydo bo'ladi. Payg'ambar alayhissalotu vassalom bu hadisni keltiradilar. Toyinki oila qurishda mard bo'lsak. Bu yerda Abu Zarni ham mardligi, Ummu Zarni ham mardligi bor. Abu Zarni mardligi, Abu Zar mard, sharoitlari bormi qilib berdi. Ummu Zarni ham e'tirof qildi shuni. E'tirof qilguvchilardan bo'laylik. E'tirof qilishga o'rganaylik. Biroq bir yaxshilik qildimi, unga inshaalloh rahmatlarimizni e'lon qilaylik. Erkak tanlashda esa payg'ambar alayhi assalom aytadilar: "Iza atakum man tardawna dinahu va amanatahu fazawwijuhu illa taf'alu takun fitnatun fil ardi va fasadun kabir." Agar qizingizga dini va omonatiga rozi bo'ladigan bir odam kelsa, albatta unga uzatinglar. Agar qizlaringizni yaxshilarga uzatmasangizlar, ruhi zaminda fasod bo'ladi deb payg'ambar alayhi salatu vasallam marhamat qilgan ekanlar.